Bahrom aka-ku? Yana ichyaptilar. Hech odam bo'lmadi, shu Bahrom aka. Qani, urushini, uyatda, Bunga kimdir yordam bermasa, bu ahvoli chatoq ekan. Sizga nima dadasi? Ishingizga kechikyapsiz axir. Ha, men menga nima desam? Sen ham menga nima desang, boshqalar ham shunaqa desa. Ha, bu odamku ko'chada yotgan axloq emas-ku bir tip o'tib ketgan. Ha, botqoqqa botayotganini ko'rib kimdir noq qo'l cho'zib yordam berish kerak. Baribir ham odam bo'lmaydi. Shuncha gapirdingiz, foydasi bo'ldimi? Gapirganingizning foydasi yo'q. Shuncha gapirasiz, ertaga ichib olgandan keyin esiga tushib qoladi-da, uyimizga janjal qilib keladi. Sizni dushmandek ko'radi dadasi. Qo'ying, aralashmay umuman. Bilganini qilsin. Sharmand, yurishini qaray. To'g'ri. Hozir Bahromga gapirib o'tirishimda foydasi yo'q. Hozir u faqat o'zinikini ma'qul deydi-da, yana qalbi ko'payadi. Lekin nimadir qilishim kerak. Bo'pti, men ketdim bo'lsam. Ha, dadasi yaxshi bo'ldi. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Ay, yo'qolsin. Qachon chiqdi? Bor ketdim men uyimga. Bor, yo'qol dedim. Yo'qol. O'zini fe'liga yarasha topadi dadasi. Shuncha gapirganingiz bilan sizni dushman o'rnida ko'rib qoladi. Sizni to'g'ri tushunmaydi hech qachon. O'zi aslida Bahromni yomon odam emasligini butun mahalla biladi. Endi nima deysan? Ichkilikka mukassan ketgandan keyin shunaqa bo'ladi odam. Ichmasa bundan yaxshi odam yo'q. Endi bir odamning ichkilikka berilib ketganini ko'rib jimgina tomoshabin bo'lib qarab tura olmayman. To'g'rimi? O'zidan ko'rsin. O'zini qo'lga ola olmasa, boshqa birovni qo'lga olarmidi? O'zini aql farosati yetmagandan keyin siz shuncha gapirganingiz bilan umuman foydasi yo'q. Har bitta yomonlikni orqasida bir yaxshilik turadi degan gap bor, bilasan-a? Mana to'y hashamlarga chiqamiz-u. Agar ichmasa bundan yaxshi odam yo'q. Shunaqangi yelib yurib xizmat qiladi, ko'rgan odam hayron qoladi. Shu o'zimizni Bahrommi deb hayron qoladi odam. Endi nima deysan, ichkilikka berildi, mana shu ahvolga tushdi, nima deysan endi? Dadasi, ichmagan payti deysiz. O'zi bu odamni ichmagan kuni bormi? Har kuni ko'chada ichib olib, tentiraylab, gandiraylab yuradi. Mayli. Nima bo'lgan taqdirda ham borib bir gaplashib ko'ray. Zora, ichkilikdan qaytsa. Mayli. Boring, gaplashing. Sirlashing. Ish qilib o'zingiz ham ulfat bo'lib qolmasangiz bo'lgan edi. Endi seni xotirmay gapir. Biror marta ko'rganmisan ichganimni? Yaxshiyamchi, ko'chamizda ichuvchilar yo'q. Bo'lmasam bilmadim. Hammanglar ulfat bo'lib, birgalashib yurarmidinglar? Yaxshi niyat qilish o'rgangin. Xo'p,
ko'ramiz hali nimaga erishib kelar ekan. Kimsiz dostum. Ben hoşçakalın. Bu ne? Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Yaşlı mısınız? Rahmet, yaşlı mısınız? Selam aldı, yürü bana. Ya ya. Tekme. Bu ödem durursun. Orası teyze, o kadar teyze. Bu oldum ben hoş. Hey dostum. Teç mi sözcüyüz? Rahmet, rahmet. Sağolunuz yaşlı mı? Küçücüden ot kütüye tuğdum. Keşu dostum bir kuru ot kütüye de kırdım da. İyi, rahmet, rahmet. Bilesin sizi kurup, kursam bugünüm. Meni ostonamda anchadan beri hech kim taqlatmay qo'ygandi. U polvon ismikim. Bu meni jonim. Shirin shakar o'g'lim bo'ladi. Buni ismi Tilakjon. Tilakjon? Ha, katta yigit bo'lsin. Ke o'g'lim, ke, ke. Ke ham. Loyim umr bilan rizqi bilan bergan bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Doğrusu katta bugünün toylarda yolunuzda kamar bastı böyle hizmetli bu değil mi? Albatta, albatta. Kapırcan, ben bu yigit çağına kududan 10 yıl keçeyi kundu soracağım ben. Allah'ım beni noralarında işittim, her şeyi gittim denge soğukla gel. Bahram'ın köpçelik u bu deyip yamallab yoradiyo. Onu farzandigi mehrini qaranga. Boring o'g'lim, o'ynang endi, boring. Yashang, deyib bo'lsin, boring. Ek, akkanday kechadan bir xijolat ish bo'lib turding. Ozgina kayfimiz oshib qolib, ko'chada to'polon qilman. Bir elasi-elasi eslayman. Sizni ham bir ko'rganday bo'ldim odamlar ichida. Ko'chamizda o'tib ketdingiz to'polon qilib ozgina. Shunaqa bo'lib qoldi. Kichiksi yo'q, mayli, bo'lib turadi. Agar mabodo rizoatgan bo'lsam kechiring. Endichi o'zi to'g'risini aytsam ichmayman, ichmayman deyman-u, lekin bu ulgur xumor tutib qoladi do'stim. Ya bu xumor ham bo'lsin. Bu xumor ham har ikki kunda bir tutar ekanda. Yo yo yo. Unaqa demayman. Men o'zi bilasizmi, ichimga sabab ozgina bir qanaqadir dardlarim qo'zg'aganday bo'ladi, ichimdan nimadir qiynaganday bo'ladi. Shuning uchun o'zi ichmayman deyman. Lekin qana qilib qurim ketib qolganini, ichib qolganimni sezmay qolaman. Nimaga shunaqasiz-a? O'zingiz yaxshi yigitsiz. Birovga yomonligingizni hech ko'rmaganman. Mahalladagilar aytadi, bo'lmaydi shu bola yaxshi inson emas desa, to'g'risiga men ishonmayman sizning yomonligingizga. Chunki shu paytgacha ko'rmaganman-da birovga yomonlik qilganingizni. Endi bilasizmi? Bir gap aytaman sizga. Men yosh bola edim. Daramız juda ham ko'p chaldi. Mashin istasam yuragim orqaga tortib ketaman. Necha marta ko'chalarda odamlar bilan urushib, yoqlashib yotganini ko'rganman. O'zim necha marta yosh bola edim, o'kiganman. Ulfatlari bilan ko'chalarda ichib urushardi. U ham yetmaganday hamma alkash ulfatlarni yig'ib yo'q kelardi. Tonggacha bazim bo'lardi. Kunlarni birda deng, xuddi mana shu Tilakjondek kichkina bola edim. Bugun qattiq tomog'im og'rib qoldi. O'shanda dadamning ulfatlari ke tomog'ini tuzatib qo'yamiz deb menga ham aroq quyib bergan. Ana o'shanda buni ta'mini men sezganman. Oradan kunlar o'tdi.
Oilamizda ahvoli juda ham yomonlashib bordi. Uydan faiz ketdi, baraka ketdi. Onam oxir chidolmadilar. Dadamni zulmlariga, azoblariga chidolmasdan onam ketib qoldilar. Keyin esa tog'amnikida, u yoqda, bu yoqda eshik-meshik yurib katta bo'ldim. Uylandim. Shuncha dard yetmaganday Xudo menga 10 yil farzand bermadi. O'sha uchun ichkilikka ro'zi berib qoldim. Endi bo'lsa bu balodan qutula olmay yuribman. Qancha tashlashga harakat qildim, lekin tashlay olmayapman. Bahrom, faqat gaplarimdan xafa bo'lmang-u. Asi ichib yurishingiz bor-u, o'zingizga umuman yarashmaydi. Nimasini aytasiz? Hatto yomon qo'shdim. Har bir oyda chiqib yo'qlaydigan qo'shnilarim, qarindoshlarim, do'st yo'ronlarim ham meni yo'qlamay qo'yishdi. O'shaning uchun ichmang, iltimos. Bilaman. O'zim ham yaxshi bilaman. Qarang. İçmeyman, içmeyman deyip uzun bozum neçim matak kazamıştım. Lekin kanak gibi içip koyganımda bilmeyen kolayımdan. Bir tek yapay değil mi? Hı? Fakat dostlarına kabul koyayım yapımı. Baş bu alizge karay. Karay, bego bar diyenim karay. Parasklinde bana şu bala fazla sizi içkenizi korup katta bol yaptı. Şu bala katta bol köçelerde endi xudo saqlasin avvalom bor. Alkash bo'lib dumalab arg'larda yotib yursa. Nima deyapsiz? Sal gapingizni o'ylab gapiring. Yo, tanasi. Ketilajon, ke. Yonimga ke. Ke bola. Nafasingiz yeluchsin. Unaqa demang. Men sizga boya aytdim-ku, dilingizga og'ir botmasin. Mana o'zingiz aytyapsiz. Men yoshligimda dadamning ulfatlari kelib ichkizgan menga. O'shandan keyin mana ichkilikka o'rganganman yoshligimdan ichib ko'rib deyapsiz. O'zingiz mana shu narsani ko'rib katta bo'lgansiz-da, qush inida ko'rganini qiladi deyapsiz-ku. To'g'rimi? To'g'ri. A bu bola ham shunaqa bo'lyapti hozir mana. Ko'chada ichasiz, uyga olib kelib bolani oldi ichasiz. A bu bola ko'rib katta bo'lganda kim va'da bera oladi ichmaydi deb. Astag'firullah. Yo Xudo saqlasin iloyi. Bo'lsa meni o'g'lim hech qachon ichmaydi. Meni o'g'lim meni ishonchim. Hamma armonlarni ushlatadigan yigit mashhur bo'ladi. Nasib bo'lsa katta olim bo'ladi, o'g'lim. Nasib bo'lsa. Men shu yigitga ishonaman. Hech qachon ichmaydi. Bahromjon. Meni gaplarimdan xafa bo'lmang. Do'st ochib gapiradi. Qachon shu aroq ichgan paytingizda yoki shu aroqni qo'lingizga olgan paytingizda shu bolangizni bir o'ylang. Shu bola ko'zingizni oldiga kelsin. Zora shu o'g'ilchingiz sizni ichkilikdan qaytarsa, Xudoyam o'zini asragan asraydi. Nasib bo'lsa bundan buyog'i shu yigitni orzu havaslari uchun, shu yigitni kelajagi uchun ichmayman, Xudo xolasa. Iloyim. Mayli bo'lsa menga ruxsat. Ovqat bo'ladi-ku. Mayli, Xudo xolasa, yaxshi kunlarda. Faqat mana gaplarimdan xafa bo'lmang. Xo'p, xo'p, tinchlik xotirjam bo'lsin, Alloh taolo. Sizni ko'rganimdan xursandman. Omon bo'ling. Sizdan do'st sifatida bitta iltimosim bor. Agar iloji bo'lsa, biznikiga tez-tez kelib tursangiz. Siz meni ko'r ko'zlarim ochdingiz. Agar sizga rostdan do'st sifatida kerak bo'lsam, Xudo xolasa tez-tez kelib turaman. Rahmat. Salom bo'ling, charchamang. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, mayli, xo'p. Rahmat, oğlum, gitleyeceğim. Gitleyeceğim.
Nerede? Uzun bolam ki. Sen ne yapsan mı? Oyun yapsan mı? Beni geçir bolam. Beni geçir. Gafurcan doğru etadı. Kuş üyesinde kurganını kıladı deyip. Ben hem bir kuş edim. Üyemde kurganımda kılıp bana şu halge düştüm. Avruyumda yokattım. Lekin bulan senden bundayı bulmaydı. Nasip olsa sen katta oğlum bulasan. Yaxşı insan bulasan. Beni geçir bulan. Endi hayatımını uzgatıraman. Sen üçün uzgatıraman oğlum. Thank you.